Assalomu alaykum qadrli, qadri baland aziz obunachilarimiz hamda bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz, yana sizlar bilan muxbir qiz va bugun ham kunning eng so'nggi, eng tezkor xabarlarini yetkazish uchun harakatdaman. O'zbekiston xalq artisti Lutfulla Sadullayevning hozirda ahvollari og'irroq ekan va hozirda jonlantirish bo'limida ekanliklari aytib o'tilmoqda. Oila a'zolari esa xalqdan duo so'rashmoqda. Ya'ni Muqaddas Sadullayeva o'zining Instagram sahifasida shunday so'zlarni qoldirgan. Dadajonimning kecha ahvollari juda yaxshi edi. Maza qilib birga nabiralari bilan o'ynadilar, bizlar bilan kulishdilar. Ammo bugungi ahvolni ko'rib insonning yuragi siqilmoqda. To'g'risini aytadigan bo'lsam, bunday Ramazon oyida bunday noxush xabar bo'lishini bilmagan va kutmagan edim. Birdaniga oilamizda mana shunday noxush xabar bo'ldi. Xalqdan bir narsani iltimos qilamiz. Tunu kun adajonim uchun duoda bo'linglar, mehribonlarim. Sizlardan shuni o'tinib qolgan bo'lar edim degan ma'nodagi so'zlarni yozib qoldirganlar. Albatta, Lutfulla Sadullayevni barchamiz taniymiz, o'ynagan rollari orqali kinofilmlarda ko'rib, sevib, mana shu ijodlarini, namunalarini ko'rganmiz. Xalqdan birdan-bir iltimosimiz mana shu videoni yaqinlaringizga ham tarqatib, tunu kun duoda bo'lishingizni so'rab qolgan bo'lar edik. Sizlar bilan qisqa fursatlar ichida men muxbir qiz bo'ldim. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. Lutfulla Sadullayevdan ham yaxshi bo'lib ketdilar degan xushxabarni eshitishni xohlagan bo'lar edik. Demak,